alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimga xush kelibsiz. Sizlarni yana bir bor ko'rib turganimdan har doimgidek xursandman. Xo'p, bugun sizlar bilan qanday mavzuda gaplashamiz? Bugungi darsimizda ingliz tilini juda ham oson o'rganish mumkin bo'lgan usullaridan birini o'rgataman. Ya'ni bu usul hammaga to'g'ri keladi. Ya'ni buni aynan boshingizni qotirib, ruchka daftar olib o'tirishingizga to'g'ri kelmaydi. Hech qanday zerikish yo'q. Hech qanday vaqtingizni olmaydi. Uxlab ham, gapirib ham, yotib ham o'rganishingiz mumkin. Xo'p, bu usulni aytishdan oldin sizlarga bir narsa haqida aytib o'tay. Ya'ni kofe, qahva. Xo'p, bu mahsulotni nima daxli bor deb aytishingiz mumkin, ya'ni mavzumizga. E'tibor bersangiz, mana shunga o'xshagan mahsulotlarda ishlab chiqarilgan zavodi unga nom bergan. Masalan, Nescafe. Biz mana shu nomni yoshligimizdan deyarli hamma reklamalarda ko'rib yoki o'zimiz sotib olib, o'zimiz iste'mol qilib, foydalanib, ishlatib, nomi o'zimiz bilar-bilmas holda yod bo'lib ketgan. Ya'ni aynan mana shu nomni, ya'ni Nescafe Gold degan nomni bir lug'at olib, kitob daftar qilib yozib yodlamaganmiz. Buni ko'rib, ko'zimiz pishib yodlab ketganmiz. O'rganib ketganmiz, tilda o'rnashib qolgan. Xo'p, bu bilan nima demoqchiman? Siz ham o'zingizga notanish bo'lgan so'zlar kelinglar avvalambor uyimizdan boshlaymiz. Notanish bo'lgan so'zlarni ingliz tilida o'zimiz tayyor etiketka qilib yaratib olamiz. Ingliz tilida nomlaytamiz. Va uydagi hamma jihozlarga yopishtirib chiqamiz. Har kuni ko'zingiz tushadi. Ko'rasiz, o'rganasiz, xohlasangiz, xohlamasangiz ko'zingiz tushadi. Va o'sha nom ostida, o'zbekchasiga emas, o'sha nom ostida gapirib, foydalanib aytishni boshlasangiz, bemalol o'rganib ketasiz. Buning uchun esa hech qanday daftar, ruchka olib, yozib chizib, vaqtingizni sarflab o'tirishingiz shart emas. Bu hammaga qulay keladigan, vaqti borgan, vaqti yo'qga ham hammaga to'g'ri keladigan eng yaxshi yo'li. Xo'p, kelinglar unda etiketkalar tayyorlab yopishtirishdan boshlaymiz. Demak, kitchen. Ko'rib turganingizni yozib oldim. Demak, oshxona bu. Cupboard, fridge, muzlatkich, washing machine, kryush, lamp, lampochka, demak, yuvinish xonasi, bathroom, demak, salonga o'rnatasiz. Soap. Zumlar pasta ketsa, toothpaste. Toothbrush. Xo'p, bunga esa mirror. Demak, oyna. Mirror, oyna. Door, eshik. Deraza. Window, pol, floor, chair, stool, living room, o'tiradigan xona, bedroom, yotoqxona. Bu esa tashqi taraf, balkoni, ya'ni balkon. Shunday qilib, uydagi bilmagan barcha jihozlaringiz ustida mana shunday bir yorliq, ya'ni etiketka sifatini yozib, yopishtirib, kun mobaynida aytib yodlashingiz mumkin.
Bu esa o'zingiz bilar-bilmas holda tilingizga o'rnashib, mana shu so'zlarni ingliz tilida o'rganib qolasiz. Mana bu eng oson usullardan biri va hamda hammaga qulay bo'lgan usullardan biri. Demak, ingliz tilini o'rganish xohlasangiz, hozirdan boshlang, albatta natija beradi. Bugungi aytmoqchi bo'lgan gaplarim shulardan iborat edi. Xayr, keyingi darslarda ko'rishguncha. Goodbye.